Akamiz oddiy повар bo'lgan, green cardni yutib ketganlar Amerikaga. Hozir qanaqa darajada o'zgarganlarini o'zingiz video davomida ko'rasiz. Videoni tomosha qilib turing. Aka, yutganlar ro'yxatini ko'rsatdingiz. Men qoyil qoldim. Men ham har yili sizda o'ynayman. Xudo xolasa, aniq bu videoni ko'rib odamlar keladi, to'ldirishadi. Чётко qilib, o'zingiz me'yorda to'ldirib berasiz, aka. Sizga ishonamiz. Albatta. Past raqamingizni qoldiryapman. Kelib mana shu akamizga uchraverasizlar. Manzil Farg'ona, eski donordan o'tishingiz bilan o'ng qo'lda Leonet. Esdan chiqmasin, past raqam qoldiryapman. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Qaysi viloyatdan bo'lishingizdan qat'iy nazar, akamiz chiroyli qilib to'ldirib beradi green carddan.